شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. رمضان عبادة آية طاعة آية رمضان ده قلنگن گناه اونين وبالي هم شنچه اولکنلشه بارا براد و جزاز هم شنگه يرشه براد. Ramazonda günah qilishdan nihoyatda ehtiyot bo'lish kerak. Chunki Alloh taolo o'zi jannat eshiklarini ochib, do'zax eshiklarini yopib qo'ygan bo'lsa, shaytonlarni zanjirband qilib qo'ygan bo'lsa. Abdulaziz Torifi hafizahulloh aytadilar: "Al-muwaffaqu fi Ramazon man yatafarragu li ta'atillah wal mahrumu man yatafarragu li ma'siyatihi." Ramazonda eng muvaffaq bo'lgan odam Alloh tavfiq bergan odam Allohni to'atiga, ibodatiga vaqt ajratadigan odam. Vaqtlarini faqat Ramazonda to'at ibodatni deb tartiblaydi. Ramazonda oshinsa ham vaqtlarini faqat ibodatni deb oshinadi. Wal mahrumu man yatafarragu li ma'siyatihi. Ya'ni mahrum esa, badbaxt esa bu o'zotga osiylik qilish uchun vaqt ajratadi. Al awwalu aqbala ala robbih. Birinchisi Robbisi tomon iqbol qildi, talpindi, intilyapti, jannat sari yuryapti. Va sani yu'aniduhu, ikkinchisi esa qaysarlik qilib yaftahu lahu abwabal janna, Alloh unga jannat eshigini ochib tursa fayatraku abwaban nar, u do'zax eshiklarini taqillatyapti. Alloh taolo mana shunday holatga tushib qolishdan, ikkinchi toifaga kirib qolishdan o'zi saqlasin. Birinchi toifaga o'xshab Ramazonda vaqtlarimizni ibodat uchun tartiblaydigan zotlardan bo'lgan bo'lsa.